Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulullah. Ayol kişi talim olsa, talim birse, üyde ham ders birse, yok ki başka bir joyda ham talim olsa, iri ise şunge karşılık kısa, iriye itaat kılınadı mı, yok ki bu ders alışlık, yok ki ders birişlik de devam etedim mi, diyen savol bo'ptiken. Aslında ir bunaqa holatda man qilishligi ayolini ma'rufdan man qilishligi deyiladi. Ya'ni yaxshilikdan man qilishlik. Aslida esa erning vazifasi aksi. Ayolni ma'rufga buyurishligi va munkardan qaytarishligi. Lekin ba'zida bizda odamlarda shunaqangi hamiyat deyiladi, ya'ni o'zboshimchalik, jizzakilik degan narsalar bor. Mana shu narsani go'yoki bir or sanab yoki shu ayol ko'chaga shuning uchun chiqishligini go'yoki yomonlik deb sanab shu ishlarni man qilishadi. Aslida eng pokiza ayollar ummahatul mu'minin Oyisha radhiyallohu anha, Ummu Salama onamiz, Zainab onamiz, Ummu Habiba onamiz va Rasulullohdan boshqa ko'p ayollari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etganlaridan keyin umrlarini tobiinlarga ilm tarqatish bilan o'tkazganlar. Ular boshqa hech qanday hamma yumushlarni yig'ishtirib qo'yib, mana shu bilan mashg'ul bo'lgan. Xususan Oyisha radhiyallohu anha. U kishi Rasulullohdan qolgan ilmni tarqatish bilan mashg'ul bo'lgan. Hech kim mana bunda ayol kishiga kim qo'yibdi bu narsani demagan. Va xuddi shuningdek, hattoki Rasululloh zamonida ham Rasulullohdan oldiga kelgan ayollar shularni qabul qiladigan va shularni shikoyatimi, dardimi yoki savolimi hammasini Rasulullohga yetkazadigan Oyisha onamiz bo'lgan. Shuning uchun ayolni ta'limdan man qilishlik aslida mumkin emas. Xususan hozirgi zamonda inson tabiatida nimagadir qiziqib yashash bor. Agarda insonni mana shunaqangi ilmga, ta'limga yoki birovga ta'lim berishlikka qiziqish bilan qondirilmasa, xususan uyda o'tiradigan odamni, bu narsa boshqa bir munkar bilan qonishligiga olib keladi. Natijada mana bu o'ylagan yaxshiligidan ko'ra yomonlikka bir qadam qo'ygan bo'ladi. Shuning uchun bu ayol berayotgan ta'limi, olayotgan ta'limini holatiga qaralinadi. Agar ta'lim berayapman, ta'lim olayapman degandek qilib o'zining zimmasidagi erdi vojibotlariga ham nuqsonga yo'l qo'yadigan bo'lsa, mana bunda erdi haqqi bor. O'zining haqqini oladigan miqdorchalik man qilishga, umuman man qilib qo'yishlikka emas, o'zining haqqini oladigan miqdorchalik. Agar bu narsa uchun emas, shunchaki o'zi man qiladigan bo'lsa, mana bu holatda erni man qilishlikka haqqi yo'q. Shuning uchun bunda Rasulullohning so'zi amal qiladi: La ta'ati li makhluqin fi ma'siyatil xoliq. Xoliqqa osiy bo'linayotgan o'rinda mahluqqa itoat qilinmaydi. Ya'ni bayol ilm ta'limini olsa va ta'limini bersa bo'ladi. Xususan agar ayol o'zining aqidasiga va dinidagi ibodatiga muhtoj bo'lgan ilm bo'lsa, Alloh taolaga borganda so'ralinadigan ilm bo'lsa, mana bunda hech kim noroziligiga qarab o'tirilmaydi. Allohu